Ан Саидова мухайёман, логопед болып ишлейман. Даун синдромли балларды 3 яшкеча рваҗлантырыш мәсәләләре бу жудаям эң хазырдеги долзарп мәсәләләрдән биттасы. Чүнки хазырдеги ата-аналарымызы билишмейди ки 3 яшкеча булган давр хам баланы хаятыда, айнан шу синдром дауна баланы хаятыда мухим рол ойнашыны. Чүнки ата-аналарымыз ойлашады ки бала туғылды ва 3 яшке барып, мәктепкече таалым ташкилатыге, яни оддирақы беткенді бақчаге барады ва секен аста оша ерді білім алады деп ойлашады. Алекен бақчаге баргунча вақт бар ку, 3 ил бар, 3 ил бекарге отқызыш керек емес. Демак, аналарымыз біліш керек, қияшче туғылды ма, яни бала синдром білан туғылды ма, демак, бу анық. Нутқыда кәмчілік болыш ықтималы бар бұл баланы. Дәрлі 95% баланы нутқыда кәмчілігі болады. Шыны білген қалды, ішіні вақтлирақ башлаш керек. Базы бір ата-аналарымыз ойлашады, халы бала кішкене көдіп. Әлбәтті, халы бала кішкене, бала 1 яш, бала 8 айлық дейлік, бала 1 ярым яш, бала 2 яш, бала 3 яш. Лекен бұларыны қам өзіні яшыға мас, Машқылар бар, бала туғылгенден 3 яш кечі болген дәвірді қам өзләштіріші керек болген. Өзләштірі оладыған, имканияты дәрәжесті өзләштірі оладыған көнікімәлер бар. Бұ көнікімәлерге немәлер кірәді? Бұны үшін әлбәтті ата-аны бұран бір нәрседі оқышкен болы шәртемәз, өке әлбәтті педагог болы шәртемәз бұны қама ата-аны үй шәрайтыда қыла алады ва біледіген адды нәрселер. Лекен бұ көнікмәлеріні балаге күнді, өргетіп, тәкірорла, бала білен гәпләшіп, рваждантыр барш керей балаларымызды. Мәселен, бұларге немі кірәді? Әсасан, 3 яш кечі болген балларыны, мәнімә өзім 18 елден бірі құяшчәлі балы білі ішлеймен. Бұ дегені, бір айды бір мәртті, екі айды бір мәртті келедіген, екі бір елді бір мәртті үшірейдіген мәз, мұнтазам ішлеп келемен. Дейерлі, қар дайым құяшчә балыларым бар. Мұнтазам ішлеп келіп, қайсыдыр ілмей китапке асасланмастан өзім күзеткен нәтижелерге қарап етіші мүмкін ки, қанчалік ішіні әртті вақытлы рақ башласай, нәтиже шүнче яқшы нәтижелерге ерішемізі. Дейлік, балаларыны 4-ті йоналышты рваждандырышымыз керек. Біріншісі, нұтқи нәфасын рваждандырамыз. Нұтқи нәфасыны. Екіншісі, майда қол моторикасын рваждандырамыз. Кейінгісі, балалар нұтқын рваждандырамыз вә іштимаи хисси сохасын рваждандырамыз. Бұларге немәлі кірәді? Біріншісіден башлаймыз нұтқи нәфасын рваждандырыштан. Үй шәрайтыда оддий шамны пуфлаш, ёки пахта бөлегіні пуфлаш, ёки біран бір шәрчаларыны пуфлаш, турли хил қол астымыздагы үй шәрайтыдан келіп чыкадыган, ёки оддий бір стаканге бір трубочканы салып, оны пуфлап шәрчалар хасыл қылыш, бұ хаман үйді бар, хамады қолай. Үй шәрайтыда бар нәрселер, бұлардан беймалал файдаланышы мүмкін. Балалар білан пуфлаш машқылары. Ёки болмаса, қаны айысын опып қоямыз, ёки дадасын опып қоямыз, лабын мәні чозыш машқылары. Бұ әлбәтті баланы артикуляциясын тәйірләп барады, нұтқы тәйірләп барамызы. Ёки болмаса, қаны башымызны көрсетамыз, қаны башымыз, башым, көзім, қолым, ёки болмаса, аяқчаларымыз топ-топ қылады, қолларымыз білан хлоп-хлоп қыламыз. Дейлік, бұ әр бітті айылады ілгәріттен қам болген бұ нәрселі. Лекен, қазіргі келіп, көпінші балаларымызға етібарсыз рақымыз әмі, екі көпірі яшларымыз бұны білмей әпті мі, дейәлі шу нәрсәлі өргетілімі әпті. Мәне шуларыны кішкені балачаларымызға 3 яш кечі өргеті баршымыз керек. Ені, балаларымызға нұтқи нәфасын рваждандырыштан тәшқәрі, ені, қарқыл ойынлар арқалы қаны, лүнжімізді шырамыз, мәселі, қыламызы, екі болмасы қаны, ұзақ пұлап, коптокны дәрвозыға кіртамызы, құр нәфас алып тұрып, екі адды чөмілеетген пәйтеді тағарагамы, ваннычкагамы, қағаздан қылынген кемечаларыны қойып, қаны кемечаларыны үргіземізі. Бұ қам атағаны үшін әм құлай, көп пүл талап қылмейді, бала үшін қам қызыққарлы, қам өзі білмеген қалды нәфас машқылары алып барылады, бала білен. Адатты қияшчы балаларымызды нәфас чықарыш біраз мама болады, өлі көпі пүфләшіні білішмейді.
deyishni bilishmaydi. Yoki bo'lmasa, nafasni taqsimlashni yaxshi bilishmaydi. A bu o'z-o'zidan keyinchalik ularni nutqiga ta'sir qiladi. Nutqi ravon bo'lishi uchun, ya'ni 3 yoshga, shu 1 yoshga kelib, 2 yoshga kelib, bora-bora nutqini rivojlanishi uchun to'g'ri nutqiy nafasni yo'lga qo'yishimiz kerak. Buning uchun albatta mana shunday arzimas ko'rinsa-da, mashqlarni uy sharoitida olib borishimiz kerak. Ikkinchisi, mayda qo'l motorikasini rivojlantirish. Qanaqa rivojlantiramiz? Bolamiz hali kichkina, 8 oylik, 9 oylik, deylik, bola hali o'zi bilmaydi, lekin uy sharoitida bolaning kaftlarini, barmoqlarini silash, ya'ni massaj qilish. Bu avval passiv massaj, keyinchalik bola o'zi harakat qiladi, bu aktivga aylanadi. Sekin asta silaymiz, barmoqlarni birma-bir bukamiz, barmoqlariga biron bir predmetni qo'yib, qo'limiz bilan ushlatib boshqa idishga soldiramiz, yoki biron bir mayda predmetlarni teramiz. Bu o'yinlarimiz juda ham ko'p. Mayda qo'l motorikasini rivojlantirish usullari, yondashuvlari bu juda ham ko'p. Bularni masalan, hozir ota-onalarimizda keng tarqalgan internet materiallari bor, turli xil ta'limiy, tarbiyaviy Telegram kanallar bor. Shularda ham aynan ko'rsatib, izohlab berishgan. Shulardan foydalanib, bolalarimizni mayda qo'l motorikasini ham rivojlantirishimiz mumkin. Bolamizni mana 3 yoshga borganda, bog'chaga borganda u bog'chada qoshiqni ushlashni o'rganish kerak emas. Bog'chaga borganda qoshiqni ushlashni bilish kerak. Bolalar bog'chasiga borganda shaxsiy gigiyena ehtiyojlarini ayta olishi kerak. Bolam bu hammasi uyda o'rgatiladi. Uy sharoitida o'rgatiladi. Bog'chaga borganda suvdan foydalanish, sochiqdan foydalanish, dast ro'molchadan foydalanishni bu bog'chada emas, bog'chagacha bo'lgan davrda o'rganish kerak. Bog'chagacha bo'lgan davr esa 3 yoshgacha bo'lgan davr. Demak, o'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, buni uyda ota, ona, bobo, buvilardan o'rganadi. Shu sababli mana shunday gigiyenik ko'nik malakalarni ham bu hali kichkina, keyin o'rganib oladi demasligimiz kerak, o'rgatib borishimiz kerak. Shu o'rinda yana bitta narsani aytib o'tib ketmoqchiman. Ota-onalar mana bola oq qog'oz. Nima yozsangiz ana shu muhrlanadi. Shu sababli bolaga to'g'ri narsani muhrlashimiz kerak. Ya'ni bu to'g'ri narsa nima? To'g'ri talaffuz, to'g'ri gap, to'g'ri ko'nikma va malakalar. Hammasini to'g'ri tushuntirib borsak, bola shunga o'rganadi. Deylik, oyoq kiyimini bor, papayini olib kel, yoki bor, babaqqa olib kel. Bo'ldi, bolaga shu muhrladik. Babaqqa muhrladik, tatani muhrladik, yoki papaqqa muhrladik. Yo'q, undan ko'ra bu oyoq kiyimlarining nomi bor. Tuflini olib kel, shippakni olib kel, krossovkani olib kel, kalishingni olib kel. Mana bularni ham muhrlayapmiz. Demak, to'g'ri narsani muhrlasak, bola shu narsaga o'rganadi. Noto'g'ri narsaga o'rgandi-ku. Albatta bunga ham o'rganadi. Shuning uchun ota-onalarga aytmoqchimanki, boshidan to'g'ri gapirish kerak. Ashcha yeysanmi? Yo'q, albatta har bir taomimizni o'zini nomi bor. Albatta, 100 xil taomning 100 xil nomi bor. Bola bilishi kerak. Osh yedimmi? Mastava ichdimmi? Moshxo'rda ichdimmi? Shashlik yedimmi? Norin yedimmi? Albatta bolaga yeyotgan ovqatini nomini to'g'risini aytish kerak. Ashcha emas hamma narsa. Bola keyinchalik nima yeysansa ashcha demaydi. O'sha ovqatni nomini biladi va o'z-o'zidan ona bilmagan holda bolani lug'atiga so'z qo'shib muhrlab boryapti. Bundan tashqari bolada shunday bir tarbiyalash kerakki, ya'ni his-tuyg'ularni ham tarbiyalash kerak. Mana biz odatda quyoshcha bolalarni onalari ayniqsa nafaqat onalar, otalari, bobo, buvilari, aka-singillari buni quyoshcha deb, buni ko'proq nima desam ekan, himoya qilishadimi, ularga rahim shafqat ko'rsatishadimi, yoki bu bilmaydi deb o'ylashadimi, qandaydir haddan tashqari ortiqcha g'amxo'rlik qilishadi. Ortiqcha g'amxo'rlik kerak emas ularga. Bular ham oddiy bolalar singari. Yoki bo'lmasa imkoniyati cheklangan deb erkalatishadimi? Yo'q, bular ham bilish kerak. Nima mumkin, nima mumkin emas. Mumkin narsani bajarish kerak, mumkin emas bo'lgan narsani bajarmaslik kerak. Bolalar onani, nafaqat onani, atrofdagilarni mimikasini o'sha tushunib boradi 3 yoshgacha. Sizni jahlingiz chiqayotganini tushunish kerak, yoki sizga shu holat qilayotgan ish yoqmayotganini tushunish kerak. Shu bilan birga
o'zini ham emotsiyasini уже ko'rsatib berish kerak. Masalan, yoqmayotgan ishga mimikasi bilan yoki ovoz ohanglari bilan yoki biror bir harakati bilan tushuntirib boradi. Ya'ni kattalarni kayfiyatini tushuna olish kerak. Bu 3 yoshgacha bo'lgan bola yuzingizga qaraydi, kayfiyatingiz yo'q, buni уже sezyapti va shu ishni qilmaydi. Va o'zini ham kayfiyatini ifodalay olish kerak. Bu keyinchalik bog'chaga borganda ham o'zini fikrini bildirishga va keyinchalik buni tarbiyachilar va logopedlar, defektologlar bular hammasi davom ettirib ketadi. Yanada takomillashtirib, rivojlantirib ketadi. Lekin dastlabki ko'nikmalar baribir uyda hosil bo'ladi. Bundan tashqari ijtimoiy hissiy sohasini rivojlantirish kerak. Ijtimoiy hissiy sohaga nima kiradi? Bola kattalar bilan muloqotga kirishishi. Nafaqat kattalar bilan, atrofdagilar bilan muloqotga kirishishi, munosabat o'rnatishi ular bilan. Bundan tashqari shaxsiy menini bilishi. Odatda bizani onalarimiz yoki kattalarimiz bola uchun o'zi hal qiladi va bolani nomidan uchinchi shaxsda gapirishadi. Deylik, Azizbek ovqat yeyishni xohlaydimi? Azizbek ovqat yeydi. Azizbek ko'chaga chiqmoqchimi? Qani kiyindik, ko'chaga chiqdik. Azizbek rasm ko'rmoqchimi? Azizbekka rasm ko'ramiz. Nima uchun? Sen rasm ko'rmoqchimisan? Ovqat yemoqchimisan? Demaymiz. Uni nomidan ko'proq gapiramiz. Va bola bora-bora o'zini nomidan Azizbek ko'chaga chiqmoqchi deb oyisidan so'raydi. Yoki Azizbekka bu yoqmadi deydi. Vaholanki u menga yoqmadi deyish kerak. Man ko'chaga chiqqanman deyish kerak. Manga ovqat beringlar deyish kerak. Kimni narsasi desa meniki deyish kerak. Kimga kerak desa menga kerak deyish kerak. Azizbekka emas yoki Nodiraxonga emas. U o'zini bilishi kerak. Ana shundagina bola bog'chaga bordimi? Shkafing qani desa, mana mani shkafim deydi. O'zini kiyimi bu mani kiyimim deydi. Bu mani karavatim deydi. Bu mani stulchigim deydi. Bu Azizbekniki, bu Robiyaniki demaydi. Shuning uchun bolani ijtimoiy hissiy tomondan ham rivojlantirib borish kerak va kattalar bilan muloqotini ham bolaga tushuntirib boramiz. Bu qanday amalga oshiriladi? Har narsani ota-ona hal qilish kerak emas. Bolaga ham qo'yib berish kerak. Bolaga ham qo'yib berish kerak. So'rash kerak, deylik, masalan, ko'chaga chiqasanmi? Chiqaman desa olib chiqish kerak. Yoki chiqmayman desa, masalan, chiqmasligi ham mumkin. Ona xohlasa olib chiqadi, ona xohlasa ovqat beradi, ona xohlasa uxlatadi. Bu unaqa bo'lish kerak emas. To'g'ri, bu bilan bolani xohlagani qilinmaydi, lekin bolani ham shaxsiy, nima deydi, menini rivojlantirish kerak.